Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, siz yaxshi keldingizmi? Rahmat. Studiyaga sizni nima olib keldi? Bizning studiyaga olib kelishdan maqsad shu sizni psixologik masala maslahat. Sizni psixolog psixolog maslahati deb. Psixolog maslahati kerak bo'lgani uchun sizga yozib tashrif buyurdik. Xush kelibsiz. Keling, biroz o'zingiz haqingizda gapirib bering, tanishib olamiz va keyin sizni nima bugungi kunda bezovta qilayotgan yoki qanaqa savolingizga javob topa olmayotganingiz haqida gapirib berasiz. Men 1995 yilda tug'ilganman. Yoshim 26 da hozir. Meni qiynagan masala bu. Oilalimisiz? Yo'q, bo'ydoqman. Meni qiynagan masala bu do'st tanlashda ko'p pand yeyishim. Adashganim, ishonib. Ishlaysizmi? Ha. Ishlayman. Shu do'st tanlashda ko'proq adashib qolaman. Ko'p pand yeganim sabab uncha chiqisha olmaymanmi yo mendam ayib yo do'stlardami? Shunga bir yechim topa olmayman. O'zimni ayib qidiraman. Lekin bu muammoni o'zim yecha olmayman. Shu kunlarda. Do'stlarim ko'p, lekin hammasi ishonarli emasdi. Umuman, do'st deganda o'zingizni nima tushunasiz, o'zingiz tushunchangiz? Qanday bo'lish kerak do'st? Sen sirdoshing, yoningda tura oladigan. Sirdoshing, yoningizda turish kerak yana. Boringda bor, yo'g'ingda yo'q bo'lish kerak do'st deb o'ylayman men o'zimni fikrim. Ha, o'zingizni fikringiz. Aha, yana. Hamma sir, hamma ishingda yordam berib sirdoshing bo'lish kerak, baribir shunda do'st deb o'ylayman men. Bo'ldimi shularmi faqat? Hozircha shular. Mana shu aytgan narsalaringizdan o'zingizda hammasi 100%dan bormi? Men aybni ko'proq o'zimdan qidiraman. Yo'q, ayblamaymiz. Sizda bormi shu hislatlar? Mana do'st deganda bunday, ya'ni ishonadigan, sirdoshing, bor yo'g'ingning yoningda turadigan, yana nima dedingiz? Ishonadigan, suyanchig'ing dedingiz, deb tushunaman dedingiz. O'sha aytgan har bir jihat o'zingizda 100%dan bormi? Ya'ni 100% bo'lmasa ham men bor deb o'ylayman bularda o'zimda. Shu hislatlar bor deb o'ylayman. Shunday bir kishiga do'stmisiz o'zingiz? Lekin sirin sirdoshi bo'laman. O'sha sirini o'zim saqlay olamanda. Umuman sir deganda bu nima? Bizni yomon tarafimizni birovlarga aytmaslikmi yoki yomon bir holatlarni? Nimada sirdosh kerak odamga? Endi men o'ylayman, yaxshingni oshirib, yomoning yashiragin do'st bo'lishni xohlayman. Men o'zimda shunaqa ko'raman. Har taraflama do'stimni oqlab chiqib, yaxshi tomonni ko'proq tavsiya qilaman. Lekin meni unaqa emas. Boshqacha bo'l, ishonib sirimni aytaman. Osha qilaman. Lekin u sir bo'lib qolmaydi, lekin hammaga aytiladi. Mana shu sir bu yaxshi narsami yoki bir o'zingiz uyalgan, xohlamagan odamlar bilishini xohlamagan bir jihatmi u? Bir holatmi? Bilishini xohlagani ham bor, bilishini xohlamagani ham bor. Shu sir ko'p o'rtog'im, do'stim saqlolmaydi deb o'ylayman. Menda shunaqa vaziyat bo'ladi. Ko'p do'stlardan pand yedim. Ishonib. Va endi bu yog'iga chiqinki ishona olmaysiz. Ishongim kela, ishonadigan odam atrofimda yo'q deb o'ylayman. Lekin o'rtoq do'st ko'p atrofda. Ya'ni sizni qandaydir bir necha tajribangiz bo'lgan, tajribadan o'tolmagan o'rtoqlaringiz va qo'rqib qolgansiz. Qo'rqib qoldim. Endi hech kimga ishonib bo'lmaydi degan fikrga kelib qolgansiz. Avvalambor, siz ishonishni o'rganishingiz kerak. Siz aytganingiz butun dunyo mana shu yomonlardan iborat emas, yoki butun dunyo ishonchsizliklardan iborat emas. To'g'ri, bizning tajribamizga kimdirlar kelgan, ya'ni sizni ishonchingizni oqlay olmagan. Bu degani boshqasi ham shunday bo'ladi degani emas. Bizda shunaqa narsa borki, bir marta o'sha bir kishi oqlamadimi, biz uchun boshqa hech kim oqlab bermaydi. Ya'ni qayta kimdirga ishonishga qo'rqamiz. Shunday. Qo'rquv. A bizning qo'rquvlarimiz esa doim nimadan qo'rqsangiz, o'sha narsa keladi. Nimadan qo'rqib turgan bo'lsangiz, o'sha narsa albatta keladi. Siz qo'rqib turasizki, bunga ham ishonib bo'lmaydi, bu ham bir ish qiladi.
Bunga ham ishonmayman deb turasan ichingizda bir og'irlik bir ishonaymikan, yo'qmikan. Bunisi ham shunaqa qilib ketsa-chi deb ishonchsizlik bilan qarab turasiz baribir ichingizda. Shunday. Haqiqatan aytganingizdek bo'lib chiqadi. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Chunki siz o'shanaqa qilishiga ishonasiz-ku, turib bera olmasligiga. Aniq turib bera olmaydi. Qo'rqib turibsiz. A bizni qo'rqqan narsamiz tez bo'lib qoladi. Keyin o'zimizcha aytib qo'yamizki, bilovdim o'zi. Ko'nglim sezuvdi o'zi deysiz. U ko'ngli sezmagan bilmagansiz. Siz uni chaqira olgansiz qo'rqib. Bizning qo'rquv quvvatimiz shunaqa kuchliki, nimadan qo'rqsak shu tez keladi. Keyingi holatga o'tamiz. Sir deb juda ko'p gapirdingiz. Menimcha bu albatta qanday qabul qilishingizga qarab sir bo'lmasligi kerak. Biz o'zimizni sof qanday bo'lsak shundayligicha ko'rsata olishimiz kerak. Ya'ni siz aytgan o'sha sir degan holatingiz agar kimdirga aytsa ham bundan uyalishingiz kerak emas. Balki o'zingiz nimadir qila olmaganingizdir, masalanda ipla olmagandir deganingizdir. Kimdirga bir azob berib qo'yganingizdir, ishonib aytdingiz, "Anuni xafa qilib qo'ydim-da" deb. U borib kimdirga aytsa, siz shunaqa bo'lingki, uyalmang. Ha, xato qilganman. Ha, shunday bo'lib qoldi endi. Siz o'zingizning jihatlaringizdan hech qachon o'ylamang. O'zingizni borishcha qabul qiling. Ya'ni men xato qilishga haqqim bor. Xato qilsam boshqadan qilishga ham haqqim bor. Qayta qilishga haqqingiz bor. Bir marta urinib ko'rdingizmi? Voz kechmang. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi marta qilib ko'ring. Lekin bundan voz kechmang. Bu yerda muammo, sir deb 3-4 marta aytdi. Siz o'zingizni o'sha jihatingizni qabul qila olmasdan kimlarga bitta odam bilan bo'lishasiz va u borib aytib beradi. Sizga sizni bo'sha jihatingizni boshqalar bilishidan qo'rqasiz. Qo'rqmang. Atrofingizdagilar kimga aytib bersa ham, masalan, kimga sotib qo'ysa ham, avvalambor haq bo'ling. Agar kimdir gapirayotgan bo'lsa, haq bo'lib gapirishni o'rganing. Shu bir o'rtog'i haqida gapirib qo'yishingiz mumkin bo'ladi endi shunaqa narsalar. Haq bo'ling. Haqiqatni gapirishga, hamma tomonini o'ylab gapirishga harakat qiling. Lekin gapirdingizmi o'sha odam haqida bunga? O'sha odamga o'ziga yetib borganda ham tik qarab ayta oling shuni. Ha, men shunday deb o'ylagan edim. U sizni fikringizda chunki, ya'ni uning shaxsiyatiga tekib emas. Bu meni fikrim edi. Agar qayerdadir kechirim so'rab juda qattiq bo'lsa, meni kechirib, men shunday deb o'yladim o'sha paytda. Men shuni aytgan edim. O'sha paytda shunaqa noto'g'ri fikrga boribman men. Yoki men shu fikrda edim. Sen yomonliging uchun aytdim-da emas. O'zingiz tarafdan. Men shunday deb o'yladim. Bu meni fikrim edi. Bu meni shaxsiy fikrim edi. Ayblab emas, bir shunaqa narsa chiqib qolsa odatda darib ayb. O'zing shunaqa degan uchun aytdim-da men unga. O'shuni shunaqa qilding-ku. O'sha kuni o'sha gapni gapirgan uchun mana bunga aytdim-da deymiz. Ya'ni ayblaymiz. Ayblamaysiz, bu sizning fikringiz. Siz shunaqa deb o'yladingiz, siz xafa bo'ldingiz. O'sha bo'lishayotgan narsangizni ertaga butun dunyo bilsa ham uyalmaydigan, qo'rqmaydigan holat bo'lsin. Hammasi. Shunda bizga sirdosh kerak emas o'zi. Doim aytaman-da, kimga ishonasiz deb hammaga deyman. Ya'ni o'tqizib bosib o'tgan qadamlarimu, bosib qo'yibsam ham xato qilib qo'ysam, men bundan uyalmayman. Men bundan yashirmayman. Ha? Shunday bo'lib qoldi endi. Shunday buyurilgan ekan. Lekin bu degani, ha deb shuni bosaveraman, ha deb shu xatoni qilaveraman degani emas-ku. Biz xatolar orqali o'rganamiz. Shunda sirdosh kerak emas. Shunda siz aytgandek, kim izlab yurmaysiz odam, kimga aytsam ekan deb. Haq bo'ling. Shunday deb o'ylagan edim. Shunday qilib qo'yuvdim. Agar uni bo'lsa butun dunyoga aytsa ham o'sha gapingizni. Uyalmang. Sizda bo'layotgan jarayon holatlardan. Avvalambor muammo tushdimi? To'g'ri odamlardan maslahat so'rang. Demak, o'sha inson sizga to'g'ri inson emasdi. Hali maslahat so'rab, ishonib sizga sirizni aytdingiz. Demak, u maslahat bera olmaydigan inson. Undan oladigan narsangiz yo'q, demak. Shunaqa insonlarni qidiring. U yosh bir baribir hayotingizda shunaqa odamlar havas qiladigan, bir o'shandan o'tgan, har bir vaziyat sizni qiynayaptimi? Borib o'sha do'stingizga aytish shart emas. Bir o'ylab ko'ring, atrofga qarang. Shunday odamlar bormi? Shu borada o'tgan, masalan, biznesingiz o'xshamadi,
Şu biznesden o'tgan odam bormi? Ya'ni biz biznesingiz o'xshamasa, siz mag'lub bo'lgan odamdan borib so'ramaysiz-ku. O'zi hech qachon biznes qilmagan odamga aytsiz, u sizga yordam bera olmaydi. Yoki kuygan bo'lsa nima deydi? Qima shuni deydi, men kuyudim deydi, qo'y deydi, butun rasvo bo'lgan hamma yog'i deydi. Qima deb maslahat beradi. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Lekin shuni omadi kelgan odamdan borib so'rang, mashina qilsang zo'r bo'ladi deydi. Mana shuncha pul topganman deydi. Omadli odamlar o'zi hech qora bo'lmaydi. Sizdan nima deydi? Sizga berishdan qizg'onmaydi uni odamlar. Maslahat berishdan ham, ko'rsatib berishdan ham qizg'onmaydi. Chunki omadli odamlar qancha qalbi ochiq bo'lsa, inson shuncha omadli bo'ladi. Bag'ri keng bo'lsa. Shuning uchun shunaqa insonlarni hayotingizda endi kattaroq bo'lib o'ylashga harakat qiling. U sizni yaqin odamingiz bo'lishi mumkin, lekin bu narsada u yordam bera olmasligi mumkin. O'tmagan. Bilmaydi unaqa narsani. Ushunaqa bilgan, o'tgan odamlaringiz bo'lsin. Shuning uchun ko'p nima birodarlar, bir ko'p tanishlar bo'lsa o'zimizga yaxshida. Har safar men hayotini bugun sizni ko'rib turibman, xursandman. Chunki bugun hayotimda bitta yangi inson bilan tanishdim. Biz bilmaymiz ertaga bir ko'chada uchrashib qolamizmi, bir joydan chiqib qolamiz, bir foydamiz tegib qoladi bir-birimizga. Bugun sizga qandaydir maslahat bersam, bir joyda ko'rib qolamanmi? Ko'pincha bo'ladi, bir restoran, kafe kirib qolsam, aynan shu restoran egasi bo'lib chiqadi, men ko'rib, xursand bo'lib ketamiz. Bir chiroylarni qala qilib turishadi. Ya'ni bu endi albatta bir mayda bir anaqa holat. Umuman hayotda-da. Shuning uchun qancha ko'p odamlar atrofingizda ko'p yangi tanishlardan, tanishdan qo'rqmasangiz, qancha qadam bossangiz, atrofingizga odamlar ko'payishdan qo'rqmasangiz, shuncha hayotda o'sasiz. Mayli ular sizni ishonchingizni oqlamagan bo'lsin, sizni katta bo'lishingizga yordam bergan. Shuning uchun har bir vaziyatda aytadigan odam bo'lish kerak. O'sha vaziyatingizda, yoki bo'lmasa psixolog yordamiga boring. Endi bo'ladi shunaqa vaziyatlarki, umuman javobini topolmayotgandek bo'lasiz. Agar noboda bu odam bir ko'ngingiz ortib qolib chiqib ketadi-ku, keyin xafa bo'lib qolasiz-ku, shuni o'rtog'im shunday qildi, xafa bo'ldim. O'shani og'riga ancha ichingiz ortib yuradi-da, shunaqa bo'ldim bir nima, bir vaziyatni. Demak, mana siz ketyapsiz, yoningizga ketadi-ku. Yo, bu o'sishdan to'xtadi bu odam. Tushib qoldi, bir xato qilib qo'ydi-da, tushib qoldi. Siz bilan baravar emas. Ya'ni urving deyiladi-ku. Fikrlashi, o'ylashi, bilim olishi, rivojlanishi. Demak, bu sizda emas. U siz rivojlangansiz-rivojlangansiz-da bu o'rtog'ingiz qolgan. Va to'g'ri kelmay qolasiz. Bitta qanaqadir xato bo'lib qoladi, o'zidan o'zi chiqib ketadi. Keyin siz afsuslanaverasiz. Afsuslanmang, u sizni yo'lingizdan chiqib tushib qolishga vaqti kelgan. Yaxshiligi bo'lgan demoqchiman. Shu xatoni yaxshi ham qildi. Yaxshi ham sizni sirizda aytib qo'ydi birovga. Undan ham kattasini qilish mumkin-da u ertaga. To'g'ri. Yoki bu odam o'sib ketishi mumkin. Endi mana biznesi kuchayib ketgan, sizga hech mana qilmay qo'ydi. Siz keyin aytasiz, xafa bo'laman, endi puli ko'payib ketib, endi biz anaqa qilmay qo'ydi-da, deb bo'ladi-yu shunday odam. O'zgarib ketdi, kibrlanib ketdi. Demak, u chiqib ketishi kerak. Ya'ni uni o'ziga mos, o'sha holatiga mos odamlar hayotiga kirib kelishi kerak. Sizdan ham bekorga chiqib ketmadi. Har bir vaziyat bekorga bo'lmaydi. Mayli shu bilan chiqib ketgani rost bo'lsin deb qo'ying. Rozi bo'ling shu odamdan. Agar shunaqa holatlaringiz ko'p bo'lsa, ko'rib turibman, ko'p kuygan odamga o'xshaysiz. Yozib chiqing. O'sha insonlardan juda ko'p yaxshi narsalar olgansiz, o'sha bolalardan. O'sha yomonligini orqasidan bir yaxshi narsani cho'mib olgansiz. Shu odam chiqib ketdi, yoniga boshqa odam kelganmi hayotingizga? Bir yangilik hayotingizga kirib kelgan bo'yan orqasidan. Yo'qotishdan oldin, u yo'qotishdan keyin albatta topilish bo'ladi. Bekorga emas. Bu dunyoda hech narsa hech qachon bekorga bo'lmaydi. Va aytganda, hatto noto'g'ri degan gaplarni gapirsa, noto'g'ri yo'q bu dunyoda. Bizga Alloh noto'g'ri narsani bermagan. Tabiatda, insonlar ichida, hayvonot, borliq, butun yer yuzi hatto xatolik yo'q. Allohning xatosi yo'q. Yoki siz ham men xatoman deydi-ku bir xillar dunyoga kelib, xatoman, men bu xatolik deydi. Ana bir u xatolik emas. Yo bir jamiyatga foydasi odam, mana shu xatolikda nima bu dunyoga kelgan, o'zi bu hech kimga zarar foyda keltirmaydi deydi. Bilasizmi, o'sha hech zarar yetkazgan odam ham qanaqa foyda keltiradi. Shuni zararini ko'rib siz qilmaysiz. Qancha odam dars oladi. Meni bolam shunday bo'lib qolmasin deydi. Yoki men unday bo'lmaydi deydi, bir xunuk deydi, mana yotib ichadi, bu yil yana shunaqa bir yomon ishlar bilan shug'ullanadi.
Bu derslik, şu işini kımasligimiz için dersi. O nabar oldu ki hammaga fayda keltiradi. Şuna kurup biz kımasligimiz. Agar ko'rmaganmiz bo'lib ketaveradi da hamma. Shuning uchun xatolik yo'q. Hamma narsa to'g'ri, joyida, vaqtida, o'zining nuqtasida bo'ladi. Yani afsus chekkaningiz bilan hech narsa o'zgarmaydi. Sizni ben bu maslahatingizdan o'zimga yarasha xulosa chiqardim. To'g'ri qabul qildim. Endi bu munosabatlar deganingizga ayol kishiga qanday munosabat qilish, ayol kishiga ishonchsizlik qanday, mana hozir yoshim 26 kirgan bo'lsa, oila qurish masalasi ko'p o'ylantiradi meni. Hozir ko'ryapsiz, zamon rivojlanib ketyapti. Turli xil narsalar chiqyapti. Shunga o'ylanamanda, qanday turmush o'rtoq tanlashda? Hozirgacha yo'q tanlaganingiz. Hozirgacha yo'q. Bunda qiynalib kelyapsiz. Bunda qiynalaman. Men topgan onamga to'g'ri kelarmikan? Onam topgan menga to'g'ri kelarmikan? O'zi uylansangiz ota-onangiz bilan turasizmi? Albatta. Birga turasizlar. Shu muammolar sal xayol chalg'itibdi. Va qiyinchilik yuzaga keldi. Qiyinchilik. Ko'ryapsizmi? Yana to'xtalsak, yana kelib taqalib munosabatlarga. Do'st bilan ham baribir muammoingiz bu munosabatlarda. Do'st bilan munosabatim yaxshi emas dedingizda. Endi mana ayol kishi bilan ham yaxshi emas deyapsiz. Gapingiz o'rtasida aytib o'tib ketdingiz. Menga yoqqan onamga yoqmaydi, odamga yoqqan menga yoqmaydi. Demek bu to'g'ri. O'zbek har bir o'zbek oilada farzandlarining ota-onasining fikri juda muhim. Lekin mana sizda onangizniki ko'proq muhim ekan. Shunday. To'g'rimi? To'g'ri. Uyda katta farzandmisiz? Nechta farzandlar uyda? Yolg'iz o'g'ilman, 3ta singlim bor. Uchta qiz bitta o'g'il. Uchta qiz bitta o'g'il. Hamma umid sizda. Shunday. Mas'uliyatni hammasini qo'ysiz, sen yaxshi xotin olishing kerak deb qo'ygan, endi u yaxshisi qayerda bor ekan deb izlayapsiz. Boshqotgan shu masalada. Birinchidan bu taqdir. Albatta buni bizga tanlash uchun, ya'ni xohlashimiz uchun imkoniyat berilgan. Sizga to'xtalib o'taman. Munosabatlarda bizni hayotimizda qiyinchiliklarga uchrashimizning sababi aslida bu ona bilan munosabatga kelib taqaladi. Mana o'zingiz hozir onam deb qo'ydingiz-da, aynan o'g'il bilan ona o'rtasidagi munosabatlarni yaxshi emasam deya olmayman. Chunki bizni o'zbek oilalarida bolalar yaxshi emas bo'lishi mumkin emas-da, ona ota bilan. Shuni o'rgatilgan mumkin emas, u ona chunki deb. Lekin ichimda yaxshi emas bo'lishi mumkin. İçimde ko'p gapiga qo'shilmayman. Qarshilik bor, bir-bir chiqib ketadi. Ana bir-bir baqirib yoraman, bir-bir qo'pol gapirib yoraman-da, keyin nima qilaman orqasidan? Kechirim so'raysiz. Sizlarga ichingiz yomon bo'lib qoladi, to'g'rimi? Chunki onamidim ko' deysiz, to'g'rimi? Otangiz borlami? Yo'q. Ana hamma umid turmush o'rtoqlari yo'q. Hamma umid o'g'ilda. O'g'ilda. Ya'ni o'g'li ham turmush o'rtog'ini vazifasini bajarish kerak, kuchli bo'lib turib berish kerak, boshqa qarashga javob berish kerak. U tanlagan qiz ham, ya'ni bo'lagi yoqish kerak. Bu yerda har bir onada kechirayotgan o'zi vaziyat bu. Yolg'iz onalarda, ya'ni turmush o'rtog'i yo'q onalarda, lekin baribir onangiz tushunishlari kerakki, bu sizni taqdiringiz va o'zingiz tanlashingiz kerak. Sizga birgina maslahatim. Onangiz mayli ozgina tushunmasligi mumkin shu jarayonda, lekin mana shu boraga kelganda baribir o'zingizni ichingizdan chiqqan ayolni tanlang. Bo'ladi-ku, o'zimga shuni yoqib turibdi, onamga yoqmayapti. Qalbimda shuni, qalbim aytib turibdi-da, lekin mana bu ayolga hech yoqmayapti-da. Degan vaziyat bo'ladi. Mana shu turmush qurish vaziyatida, endi siz katta bolasiz-ku, 18 yosh bolamasiz, siz 27ga kirdim dedingiz, 27ga kiryapman dedingiz. Ko'p narsani ko'rgansiz, katta bolasiz. Hamma aytgani otangiz yo'qgan, nima deydi, mas'uliyatni ko'pginasini olgansiz. Menimcha onangizga ko'p yordam bergan bo'lishingiz kerak. Mana shu borada o'zingizning fikringizni bildira oling. O'tqizing. Sizni yaxshi ko'raman onadek. Sizni hurmat qilaman. Siz men uchun yagona ayolsiz. Ya'ni hech bir ayol sizning joyingizni bosa olmaydi. To'g'rimi? Yana rashk bor-da baribir. Ertaga
nima deydi shunaqa ayol bo'lish kerakki, meni unutib qo'ymaslik kerak o'g'lim degan narsa bor. Ayting, qay darajada yaxshi ko'rishingizni, nimaga xafa bo'lganingizni, mana shu holatda xafa bo'lganman sizdan, meni kechiring. Asl siz mana onamsiz. Sizning chizda ko'p xafagarchilik ko'rsatilayotgani uchun munosabatlar yaxshi emas o'z aslida. Onangizga nisbatan. To'g'ri. Bormi? Bor. Nimadan ko'proq xafasiz? Xafa bo'lgan narsalar ko'p umuman olganda. İçeride gütü varken siz aytmagan, aytgan joyim bo'ladi. Mana shu vaziyatlar bilan gaplashib oling. Hozir sizni majbur qilmayman buni efirda aytishingizni. Mana bu vaziyat, mana bu vaziyat debdi. Lekin borligi aniq, mana o'zingiz ham hozir aytyapman, bitta-bitta ko'zingizni oldin o'tyaptimi voqealar? Albatta. Mana shu har bir hozir o'tayotgan vaziyat bo'yicha onangiz bilan gaplashib oling. Ona, mana shunda sizdan xafa bo'lgan edim. Mana shuni deb o'ylayman men. Yoki nega ajrashgansiz, ajrashganlarmi? Yo'q. Vafot etdi. Vafot etdi otam. Yosh bo'lgansizmi? 5-sinf sinflar. Yosh paytimiz. Kichkina bo'lgansiz, ko'p qiyinchilikdan o'tganlar. Shuningiz to'g'rimi? Albatta. Ya'ni o'shlarni hammasini ayting. Men shuncha ko'rdim hammasini. Yonisda bo'ldim, balki xafa bo'lgandingiz, balki biz uchun ko'proq onalar yashaydi, sizlar uchun yashadim, sizlar uchun vaqtimni, umrimni o'tkazdim, da. O'sha vaziyatlarda ayting. Ya'ni mana shu vaziyatlarda xafa bo'lganman. Bo'lganmi vaziyat, otangizning joyi bilinganmi, bitta farzand ekansiz, bitta o'g'il ekansiz? Bilinmadi, albatta. Bu narsa sizni ko'proq qiynaydi. Shunday. Qani edi yonimda bo'lsalar. Shunday. Chiqarib ketardi. Shuning uchun ham siz hayotingizda kelgan vaziyatingiz aynan do'st, o'g'il bola yetishmaydi deb. Siz o'ta qadrasiz. Shunday. Bir mudirroq odam bo'lsin-da, otam joyini bosib, shu hammasini ayta olay deysiz. Ming afsus, hech kim otamiz bo'lib bera olmaydi. Ona, otani joyini hech kim bosa olmaydi. O'rnini bosa olmaydi, to'g'ri. Lekin siz shu oilada shunday to'g'rishingiz kerak bo'lgan. O'zingiz rozi bo'lgansiz aslida, bilgansiz shu oilada shunaqa yosh otadan qolishingiz va buni joyi bo'sh bo'lishini bilgansiz. Yani bilaman, buni hech kim to'ldira olmagan hayotingiz izlagansiz, bu do'stingizdan izlagansiz, bu do'stingizdan izlagansiz, topmagansiz. Ular otangiz bo'lmaydi. Men buni to'g'ri tushunaman. Endi katta bo'ldingiz, bu narsani to'g'ri tushunishingiz kerak. Izlamang ularda bir otalik bir anaqasini. Ya'ni bir yetuklikni izlaysiz-da, bir shunaqa yetuk odam bo'lsa, bir ishonib, bir anaqa qilsam deb. Buni tushunishingiz kerak. Va onangizdan xafa bo'lgan jihatlarni hammasini gaplashib oling. Urushib, jahl qilmas, kechirim so'rab. Kechiring, o'shanda xafa bo'lgan ekanman, yosh bo'lgan ekanman. Noto'g'ri o'ylabman, sizni ayblab qo'yibman bu joyda. Sizni xatoyingizni bilib qo'yibman. Sizni rosa ham yaxshi ko'raman, shunaqa yaxshi ko'raman. Siz biror bir ayol sizni joyingizni bosa olmaydi deng. Ayting shuni, har kuni ayting. Ular endi shu joylarni kimdir bosib qo'yishdan qo'rqadi-da. Shuning uchun u butun sizga qistanlayaptilar. Shularni aytib aytingki, mana shu qizni tanladim. Deb ayta oling, jur'atingizni qo'yib, mana shu qadamni bosing. Mana bu katta qadam bo'ladi. O'rganing. Keyin savol tug'iladi, chizdan, ana to'g'ri tanlab qo'ysam-chi? Keyin bo'lib qolsa-chi, keyin uni nima deydi deysizmi? Hech qisi yo'q. Undan ham o'tishingiz kerak. Biz bilmaymiz, uni tanlaversak, kim bizga aytib beradi? Mana shu bilan 25 yil aniq ko'rib turibman, zo'r bo'ladi deb. Hech kim buni ayta onangiz ham ayta olmaydi buni. Onangiz yoqtirgan qizni olsangiz ham ertaga bilmaysizki, u qiz haqiqatdan siz aytgandek bo'ladimi? Yomoni shundaki, siz o'zingiz yoqtirmay olsangiz, u ismaydi. Tushunyapsizmi? Menga ko'p muammoda yonimga kelishadi-da, birgina muammoda yordam bera olmayman deyman. Sizni sevdirib qo'ya olmayman deyman. Sevgi bu tuyg'u tepadan beriladi, ilohiy tuyg'u. Hamma mamoda yordam beraman, lekin sizni sevdirtirib qo'ya olmayman-da deyman. Shu masalada yordam bera olmayman. Bu ilohiy o'zingizga kelish kerak deyman. Tepadanga, uni tepadan so'rab olishingiz kerak deyman. Agar shu narsa o'sha qizga nisbatan bo'lmasa, uni uyg'onish juda qiyin. Xo'p-xo'p-ku, uylanganingizdan keyin uyg'onib ketib tushib ketsa. Lekin qanchasi hozir sevgisiz mana shu holatlar, kechira olmaysiz, sevmasangiz, yaxshi ko'rmasangiz, har bir ishi sizni ko'zingizga yomon ko'rinadi, ismaydi-da. Bo'lmay qolsa nima qilasiz? Shuning uchun mana shu vaziyatni tushuntiring. Siz olib berganingizda, o'zim olganimda ham bilmayman,
qanaqa jarayon o'tadi. Lekin o'tamiz shu jarayonlarda. Otangiz bilan ham o'tganlar o'zlari, qiyinchilik, etaplar, ana urush janjallardan bir-birini bilib olish. Bu etaplardan hamma o'tadi. Yani psixologik shunaqa qaralar bor. Semiy oila psixologiyasida etaplar bordi. Ya'ni birinchi zefirni yaxshi asal oyi bo'ladi, zo'r hammasi yo'qadi. Keyin boshlanadi sekin, sekin, sekin. U hamma o'tadi. Hamma o'tadi. Bilgan odam ham o'tadi. Men ham hammasini bilsam ham o'taman. Yengilroq o'tadi faqat agar bilimingiz bo'lsa, yengil oson o'tib ketasiz, tez o'tasiz. Qop ketmaysiz bir yomon etapda. Urjanjalda bir xil umrbod urjanjalda yashaydi. Shu vaziyatdan chiqib, keyingi yaxshiroq vaziyatga o'tib olaverasiz. Tez-tez yechib ketaverasiz. Shularni tushuntiring. Katta odamdek tushuntiring. O'g'lida emas, katta insondek kirib, yonlariga shunaqa kechirim so'rab va davomida mana shunday ona, mana shu bilmayman baribir. Lekin manerim isib tursa, o'sha kechirishim, o'sha qabul qilishim osonroq bo'ladi. Mana shu joyiga kelganda mazzi iltimosim, ham maslahatim, ham nima deydi, yo'l ko'rsatishim qalbingizga quloq soling. Qalbingiz nima desa, yaxshilab o'shanga qat'iy turingda, onangizga esa onangiz tushunadi. Bo'lmagan yo'lmaga o'qayapti-ku, lekin degan joyingiz bor-da. Ha, tavakkal qiling shu joyda. Shu keldimi, nimadir o'rganamiz bir-birimizdan deyinda, onangizga shu narsani tushuntira oling. Mana shunaqa. Shu onangiz bilan munosabatlaringizni ko'rib chiqsangiz, do'stingiz bilan ham, ayollar bilan ham munosabatlar o'z-o'zidan nima deydi, stabil bo'lishni boshlaydi. Aynan ona munosabati, ona bilan bola munosabatida stabil hayotga javob beradigan ona bilan bola munosabati. Muvozanat, do'stlik, nima munosabatlar muvozanatini ona beradi. Sizni maslahatlaringizni to'g'ri qabul qildim. Rahmat. Lekin hozir mening yoshim 26 da bo'lganiga qaramay, o'rtoqlarimning ko'pchiligi oila qurib, bittadan farzand bor, ikkitadan farzand bor. Endi 3-4 ta o'rtoq qoldik-da. Endi o'ylayman 26 ga kirdim. Onam aytadi, yangi yil yo'q, keyingi yil uylanasan dedi. Men hali tayyor emasman deb o'ylayman o'zimni. Oila qurishga uni olib qaraganda qo'rqaman. Eplay olamanmikan? Mas'uliyatini o'zimga ola olamanmikan oila mas'uliyatini? Tanımayan, bilmeyen yerdeki umur yoldaş geldi. O kendi karakter. Korkayıp siz? Korkamam. Çıkışıp git olamaz mı? Köp joylarda ko'rganman, bilaman, katta kichik. Harlı oylarlar izden çıkıp git yaptı hazır. Şu bir-birge doğru kemerken de ben. Şuna kadar bolar mıyken, bu umidim mıyken de köp oylayım ben de. Şu mamalara misal oylandır. Kim köprak karar kabul kıladı? Siz iki ötadı mı? Onu izdeki köprak oladı mı? Onamniki birinchi, keyin men sal maslahat beraman. Kelishib. Endi o'sha qarorni sekin qo'lingizga olishingiz kerak. Hali ham sizni boradek ko'raladi. Men o'zimni hali ham boladek his qilib, lekin onamga aytadigan gaplarimni ayta olmayman. Mana, yana shunga keldik. Mana ko'rsiz, bo'yi hali aytganman. Shu jasoratni qo'lingizga olasiz, o'zingizga o'zingiz aytasiz. Bo'ldi, yetadi. Sen o'zing fikringni bildir. Bir marta bildiring. Bir marta vaziyat bo'ladi. Ko'r shunaqa tiqilib turgan vaziyat. Ayta olmaysiz, kirib gapira olmaysiz. Shu vaziyatda o'zingizni qo'lga olib, man qila olaman deng. Boraman, o'z chiqaman. Men katta bo'lishim kerak. Bir marta o'sha vaziyatda qilib ko'ringda, qolganini hammasini qilishni boshlaysiz. Biz o'sha bir martasidagi qo'rqamiz. Agar institutga esingizda bo'lsa, birinchi marta kirganimiz, birinchi kun qanaqa g'alati bo'lasiz, hech kimni tanimaysiz, yoki birinchi maktabga borganimizda. Ikkinchi, uchinchi kunimi bo'ladi. Moslashib ketasiz, maktab o'zi yoqishni boshlaydi. Birinchi kun shunaqa g'alati kun bo'ladi, yoki bir ishga kirayotgan paytingizda suhbatga borgan kuningiz, birinchi ish boshlagan kuningiz, hech kim tanimaysiz, bir qiziq bo'lasiz, a? Ana shu vaziyat bu ham xuddi shunday. Bir marta g'alati bo'lib, ana o'zingizga ruxsat bera olmagan joyingizdan qobiq, o'sha zona deydi-da, chiqing. Shunday ishni ochingda, shunday kiringda to'xtang, ona sizga gapim bor deng. Mana shunaqa deb o'ylayman men deng. Mana shunday bo'lib, mana shunaqa qilamiz deng. Men 26 ga kirdim endi deng. Bir marta qilganingizga yoqadi o'zingizga. O, men qila oldim deysiz. Zo'r deysiz. O'zingiz endi men bu yerda onangizni ayblamoqchi emasman, bitta o'g'il bo'lgan, juda sizni asrab avaylayman, boshqacha katta qilaman deganlarda endi xato qilib qo'ymasin, xato qilib qo'ymasin deb hamma joyiga o'zlari turib berganlar. Lekin mayli xato qilishga ruxsat bering. Hech narsa qilmaydi xato qilib ko'rsangiz.
U degani hozir hamma yarim ajrashyapti ekan, siz ham ajrashib ketasiz degani emas. Endi nobodoga tanganing ikkinchi tarafida taqdiringizda nobodo har doim aytaman-da. Mana shu tarelka bo'lsa, buni bu tarafi ham bor-da. Bu tarafda yozuv bor, bu tarafda yo'q ko'ryapsiz. Ikki xil tarafda. Lekin yasalishi bir xil. Tanganing ikki tarafi bor. Nobodo siz aytgandek bo'lmasa, bu tarafida bo'layotgan bo'lsa, hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q, buni o'tishingiz kerak. Qo'rqmang. O'tishingiz kerak bo'lgan narsadan baribir o'tasiz. Taqdiringiz agar bo'lsa, shu narsa baribir o'tasiz. Uni cho'zib, orqaga tashab, qachon ekan deb o'tkazmang. Baribir o'sha narsadan o'tishingiz kerak bo'lsa, o'tasiz. O'zingizda kuch, jasorat toping. Katta bo'lishni o'zingizga qo'lga oling o'zingizni. Bo'ldi, men 26 yoshman. Uyda o'chingizda o'ylab chiqing. Qaror qabul qiladigan joylari bor-da erkak kishini. Shularni hammasini bo'yningizga oling. Hammasini. Qanaqa vaziyatlar bor uyda? Hammasi siz javob berishingiz kerak bo'lgan. Va onangiz javob berib ketadilar. Ko'p narsa menga bog'liq baribir. Erkak o'g'il bola bo'lganim sababli. Ko'p qaror qabul qilishim kerak. Yetading, shuncha yil qildingiz deng. Bu yog'ini hammasi menga bo'lish kerak endi deng. Siz ilm olishingizga qarating, o'sha ibodatga qarating. Necha yoshlar onangiz? 74-yillarda. Aha, ishlaydimi? Yo'q, uyda. Yana bir narsa bilan shug'ullanishlar kerak-da. Biror bir narsa qilib beringki, shu ilm olsinlarmi, shu bir nimani o'rgansinlarmi, shu hobbilarga o'xshagan narsa bir nima qilib beringki, shu bilan shug'ullanib qolsin-da, siz bitta o'zingizning vazifalaringizni bajarishni boshlang. Xuddi shunday ayolingizda ham shunaqa. Agar ikkita ayol bekorchi uyda o'tirishsa nima bo'ladi? Gap ko'payadi. Ya'ni hammani o'zining ishi bo'lsin. Ish bilan mashg'ul bo'lgan pul topsin demayapman. O'sh bilan mashg'ul bo'lsin. Kurslar deysizmi? Hozir juda ham uzoq narsalar chiqib ketgan. O'rgansin, ilm olsin, ruxsat bering. Mana endi mana dam olish vaqtingiz keldi. Qo'lingizdan kelsa dam olishga yuboring. Ya'ni ko'p ikkalasi uyda birga qolib ketsa, ertaga uylansangiz ham o'tirib nizo kelib chiqadi. Nizo kelib chiqadi. Shu hamma narsa o'z bekorchiligidan kelib chiqadi. Shu vaziyatni shu bir marta qilib ko'rish. O'zingizda iroda kuchni topib bir marta chiqib aytish. Aytib tiqilib turadi-ku. Mana bo'ladi? Bo'ladi. Zo'r bo'ladi, shu mashinada kelib turadiki, nima qo'y, aytma, xafa bo'lib qoladi. Aytolmayman, aytaymikan, yo'qmikan. Mayli, qo'y, yutib yubor buni ham deysiz-ku. Yo'q deng, ana shuni aytishing kerak chiqib deng. Tiqildimi? Chiqib qoling shuni. Yig'mang o'zingizda. Ishonchsizlik uyg'otadi, ayniqsa erkak kishiga. Mana shu aytganingizda qo'rqib qolasiz keyin. Qaror qabul qila olmay qolasiz. Yuringiz topa olmay qolasiz-da. Chunki vaziyat shunaqaki, bir kun o'ynaysam, hay oldingizda bo'lmasligi mumkin. Bilmaymiz-ku hayotda nima bo'ladi. Biz endi hech kimni strahovka qila olmaymiz. Shunaqa vaziyatlarda ko'p bolalar o'zini yo'qotib qo'yadi. Mana shu onasi ketgandan keyin ham nimadir bo'lib, boshqa joyga ko'chib ketish kerak bo'lib qoladi. Har xil vaziyat bo'ladi. Ko'p o'g'il bolalar o'zini yo'qotib qo'yishadi. Topa olmay qoladi o'zini. Shuning uchun o'rganing. Katta bu katta bo'lish vaqti keldi. Ulg'aydingiz. Risk. Katta-katta o'sha risklarni qilib ko'rsangiz hatto bu sema deyan, hatto qilishim kerak. Buni keyingi safar boshqa qilmayman bunaqa deng. Muhimi oldinga intilish. Harakat. Harakat. Xo'p, suhbatimizdan nimalarni tushundingiz? Nimalar sizga qandaydir yordam bera oldimmi? Qanday fikrdasiz? Suhbatimiz juda maroqli bo'ldi. Ko'p maslahatlaringiz asqotadigan hayotda o'zimga yetarli ko'p narsa oldim deb o'ylayman. İşonsizlik, ishonch deganlari, oila muammosi, ota-ona. Hammasiga yechim topdim deb o'ylayman. Faqat harakat qoldi. Harakat qoldi. Ishdan chiqing, o'sha harakatni boshlang. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Rahmat ishonganingiz uchun, kelganingiz uchun. Sizga ham rahmat. Keyin ko'rsatuvlarda kutib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.